Assalomu alaykum qizlar, YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan shu ekranlarda ko'rib turgan quyonni to'qiymiz. Quyonim xonqiz kiyimida. Bu uchun menga kerak bo'ladi chiqil rang svetda ip. Sizlar o'zingiz xohlagan ranglarni ishlatishlaring mumkin. Men bu rangimda oq, qizil va qora rangdan foydalandim. Menga kerak bo'ladi ip. Men 3 xil rang ip ishlatdim. Mana oq pushti oldim. Грязный розовый, yani keyin qora rang iplardan ishlatdim. Qora rangim bonbon kristal ipi, 2 qavat qilib ishlatdim. Bunda ham xuddi shundan foydalandim. Mana hech qanaqa alohida bilingani yo'q. Keyingisi Troyski iplari, bu Rossiyaning ipi. Bunda mohair bor, 50 gramda, 105 metrli ip bu. Shu ikki rangdan ishlataman yana. Ondan keyin bizga ko'z kerak bo'ladi. Bunda mana men 10 mm'lik ko'zlardan foydalanib qo'yganman. Bu bezapasni ko'zlar, xohlasalaring tugmali ko'zlardan ham foydalanishlaring mumkin. Mana men bezapasni ko'zlar, shuni qo'yaman. Mana bu ham 10 mm'lik ko'z, lekin 12 ga 12 deyshadi. Keyin bizga kerak bo'ladi, bulavka kerak bo'ladi. Mana bulavka bizga qaytga, masalan, ko'zini qaytga qo'yishimiz, qo'lini hammasi bitta tikilib ketadi. Quloqlarini qanday qo'yishimiz uchun kerak bo'ladi. Ko'pchilik so'ragan uchun aytayapman. Keyin bizga kuruchok kerak bo'ladi. Iplaringa moslab kuruchok olasizlar. Endi bizga qaychi kerak bo'ladi. Va kiprik ham kerak bo'ladi qizlar. Bu kipriklar, mana bir juft kiprik olsalaring, bu kipriklaring sizlarga ikkita o'yinchoqqa bemalol yetadi. Undan keyin bizga igna kerak bo'ladi. Mana va sintifon kerak bo'ladi. Hozir quyonimni santimetrini o'lchamadim. Sizlar bilan o'lchab ko'ramiz. Quyonimni santimetri 35 santimetr chiqdi qulog'i bilan. Agar quloqsiz boshini o'zini o'lchasam 26 santimetr chiqdi. Keyin qizlar bizga pushtirang ipi ham kerak bo'ladi mana burniga qo'yish uchun. Keyin qizlar sizlar agar xohlasalaring tanasini kul rangdan ham qilsalaring bo'ladi. Men rasm qoldiraman. Qanaqa qilib qilsalaring bo'ladi ranglarni. Pushtiga kul rang ham ishlatsa bo'ladi. Masalan, kiyimini chetlarini mana menga o'xshagan qizilmas pushti qilsalaring, qorinini mana bu nimalarini tagini pushtirang qilsalaring ham rosa chiroyli aytadi. Sariq qora qilsalaring ariga o'xshaydi, ari kiyimida. Mana qizlar, bo'lmasam bismillahirrohmanirrohim deb quyonimizni to'qishni boshlaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat tilayman. Qizlar, endi birinchi darsimizda sizlar bilan quyonimizni qulog'ini to'qishdan boshlaymiz. Mana qizlar, sizlar tana sveti qana rang bo'lsa, qulog'ini ham xuddi o'sha rang qilasizlar. Mana menda tana svetim oq. Oq rangdan qilyapman. Sizlar masalan kul rang yoki boshqa svetda qilayotgan bo'lsalaring, xuddi o'sha svetda quloqni ham qilasizlar. Mana kalso qilaman. Kalsoni ichiga 6 ta beznakit betlar to'qib olaman. Shu bizi birinchi qatorimiz, mana ikkinchi qatorga keldim. Ikkinchi qatorda har bitta betlarga ko'paytirish qilaman. Ya'ni bitta betlarga 2 ta beznakit betlar to'qiyman. Jami shu ishimni 6 marta qaytaraman. Bitta ikkinchi ko'paytirishim, mana bitta betlarga 2 ta beznakit kiraman. 3-chi, 4-chi, xuddi shunaqa qilib oxirgacha ko'paytirish qilaman va mana qatorimda 12 ta beznakit betlar hosil bo'ladi shunda. Mana qizlar. 12 ta beznakit betlar hosil bo'ldi. Endi 3-chi qatorga keldim. 3-chi qatorda ko'paytirasiz, kamaytirasiz, aylanasiga 12 ta beznakit betlar to'qib chiqaman. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, shuna qilib davom etamiz qizlar. Mana qizlar, 4-chi qatorga keldim. 4-chi qatorda bitta beznakit betlar to'qiymiz. Keyingisiga ko'paytirish qilaman. Shu ishimni jami 6 marta qaytaraman. Va bizi qatorimizda 18 ta beznakit betlar hosil bo'ladi. Bitta beznakit betlar, keyingisiga ko'paytirish. Mana. Yana bitta beznakit betlar, keyingisiga ko'paytirish. Qatorimizda 18 ta beznakit betlar hosil bo'lishi kerak.
Ana kızlar 4-nji qatorda o'qib oldik. Endi 5-nji qatorga keldik. 5-nji qator va 6-nji qator ko'paytirasiz, kamaytirasiz. 18-dan beznaki petlar to'qiymiz. Sizlar bilan 7-nji qatorda ko'rishamiz. 5-nji, 6-nji qator ko'paytirasiz, kamaytirasiz, to'qiysizlar. Ana qizlar 7-nji qatorga keldim. 7-nji qatorda bitta beznaki petlar to'qiyman. Kengisiga ko'paytirish qilaman. Bitta beznaki kengisiga ko'paytirish. Endi 2 ta beznaki petlar to'qiymiz. Bitta, 2 ta. Kengisiga ko'paytirish qilaman. Mana. Endi shu yana 2 kengisiga bitta, 2 ta beznaki, bittadan kengisiga ko'paytirish. Bitta, 2 ta. 2 ta beznak ketkingisiga ko'paytirish shu ishimizni jami 5 marta qaytarishimiz kerak. Mana men hozir 2 marta qaytardim. Mana 3-siga keldim. 2 ta beznak ketkingisiga mana ko'paytirish. Yana 2 ta beznak ketkingisiga ko'paytirish 4-chi marta bo'ldi. Va oxirgi 5-chisi 2 ta beznak ketkingisiga ko'paytirish. Mana jami 5 marta bo'ldi. Birinchi ko'paytirish qilganimiz bilan 6 marta endi bitta beznak petlar shunday to'qib qo'yamiz. Qizlar, buni to'qishimizdan sababi har xil joyda ko'paytirish qilamiz. Shunda ko'paytirishimiz bir xilda bo'lib ko'rinib qolmaydi. Mana. Hali bir xil uzor bo'lib tushmaydi. Mana bu quloqda ham ko'rsa bo'ladi. Mana. Ko'paytirish qilingan joyi umuman ko'rinmaydi. O'shunda ishlaring chiroyli chiqadi. Hali boshini qilayotganda ham o'rgataman buni. Rosa chiroyli chiqadi shunda. Endi 8-chi qatorga keldik. Endi 8-chi va 9-chi qatorlar ko'paytirasiz, kamaytirasiz. 24 tadan beznak petlar to'qiymiz. Sizlar bilan 10-chi qatorda ko'rishamiz. 8 9 samostatsiyani to'qisizlar. Qizlar, mana 10-chi qatorga keldim. Endi 10-chi qatorda 3 ta beznak petlar to'qiymiz, kengisiga ko'paytirish qilamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Kengisiga ko'paytirish, bittaga 2 ta beznak petlar to'qiymiz. Mana. Shu ishimizni qizlar jami 6 marta qaytaramiz va bizga qatorimizda 30 ta beznak petlar hosil bo'ladi. 3 ta beznak kengisiga ko'paytirish. Mana qizlar, 11-chi qatorga keldim. 11-chi qatordan 14-chi qatorgacha ko'paytirasiz, kamaytirasiz. 30 tadan beznak petlar to'qiymiz. Sizlar bilan 15-chi qatorda ko'rishamiz. 11-chi qatordan 14-chi qatorgacha ko'paytirasiz, kamaytirasiz, to'qiysizlar. 4 qator to'qib kelasizlar. 30 tadan beznak petlar. Qizlar, mana 15-chi qatorga keldim. 15-chi qatorda 3 ta beznak petlar to'qiyman, kengisiga qisqartirish qilaman. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Kengisiga mana 2 tani bitta qilib to'qiyman. Shu ishimizni jami 6 marta qaytaramiz. Mana men sizlar bilan 1 marta qaytardim. Sizlar o'zingiz samostatsiyani yana 5 marta qaytarasizlar. Shunda jami 6 marta bo'ladi. Qatorimizda 24 ta beznak petlar qoladi. Mana 15-chi qator to'qib oldik. 16-chi qatorga keldim. 16-chi qatordan 18-chi qatorgacha ko'paytirasiz, kamaytirasiz. 24 tadan petlar to'qiymiz va sizlar bilan 19-chi qatorda ko'rishamiz. Hozir endi samostatsiyani 16-chi qatordan 18-chi qatorgacha to'qisizlar qizlar. 24 tadan beznak petlar. Qizlar, mana 19-chi qatorga keldim. 19-chi qatorda endi 2 ta beznak petlar to'qiymiz, kengisiga qisqartirish qilamiz. 1 ta, 2 ta. Mana kengisiga 2 tani bitta qilib to'qiymiz. Yana shunaqa 1 ta, 2 ta kengisiga qisqartirish qilamiz. Shu ishimizni jami 6 marta qaytaramiz va bizning qatorimizda 18 ta beznak petlar qolishi kerak. Mana qizlar, endi 20-chi qatordan 21-chi qatorgacha
Uzr qizlar, 20-qatordan 23-qatorgacha ko'paytirasiz, kamaytirasiz. 18-dan betlar to'qiymiz. Sizlar bilan 24-qatorda ko'rishamiz. 20-qatordan 23-qatorgacha ko'paytirasiz, kamaytirasiz to'qiysizlar. Qizlar, mana 24-qatorga keldim. 24-qatorda bitta bezak betlar to'qiyman, keyingisiga qisqartirish qilaman. 2 tane bitta qilib to'qiyman, ya'ni shu ishimizni jami 6 marta qaytaramiz va bizning qatorimizda 12 ta beznakit betlar qoladi. Mana qizlar 24-qator to'qib bo'ldik. Endi 25-qatorga keldik. 25, 26, 27-qator ko'paytirasiz, kamaytirasiz. 12 tadan beznakit betlar to'qiymiz. Mana. Mana qizlar 25, 26, 27 qatorlar to'qib oldik. Endi qizlar mana. To'qib bo'ldik. Qulog'imiz bitti hisob. Endi qaranglar, 2 ta mana. Birinchi qatorda petla turibdi bug'doy va orqasida. Shu ikkoviga kiramiz mana. Va to'qiymiz. Bitta bo'ldi. Yana bu bug'doy chokdonga kiramiz va orqadagi bug'doy chokka ham kiramiz mana. 2 ta xuddi shuna qilib ikki bug'doy chokdan ham ilib to'qiymiz. 1 2 3 4 5 va mana 6-tisi. Mana qizlar. Xuddi shuna qilib to'qib to'qiganimizdan keyin mana o'zimizga yetarli 30 santimetrcha ip kesib oldim. İp kesib olganimdan keyin mana ikkinchi quloqini ham xuddi shuna qilib to'qiysizlar mana. İkinci quloqini ham to'qib oldim. İkinci quloqini ham to'qib olganimizdan keyin qizlar, keyin buni ko'rsataman mana. Shunday buklab tikib qo'yamiz. Buni keyingi darslarimda ko'rsataman. Hozir ikki quloqini ham xuddi shuna qilib to'qib olasizlar. Endi qizlar, sizlar bilan mana shoxchasini to'qiymiz. Bu uchun menga 2 xil svetda ip kerak bo'ladi. Mana grязный розовый светim va qora svet. Sizlar o'zlaring xohlagan ranglardan foydalanishlaring mumkin. Endi birinchi kalso qilamiz. Kalsoning ichiga yana 6 ta beznak betlar to'qib olasizlar. Mana qizlar, to'qib oldim. Marker qo'yib olaman. Manda bu ip, men doim ipdan foydalanaman. Endi ikkinchi qatorga keldik. Mana ikkinchi qatorda bitta beznak betlar to'qiymiz, keyingisiga ko'paytirish qilamiz. Shu ishimizni jami 3 marta qaytaramiz. Bitta beznak, keyingisiga mana ko'paytirish. Bitta bo'ldi, yana bitta beznak, keyingisiga mana ko'paytirish. 2 ta bo'ldi, yana bitta beznak, keyingisiga mana ko'paytirish. Mana jami 3 ta bo'ldi. Endi 3-qatorga keldim. 3-qatorda 2 ta beznak betlar to'qiyman, keyingisiga ko'paytirish qilaman. Bu ishimni ham jami 3 marta qaytaraman va qatorimda 12 ta beznak betlar bo'ladi. Hozir qatorimda 9 ta beznak betlar. 2 ta beznak, keyingisiga ko'paytirish. Mana qizlar, endi 4-qatorga keldim. 4-qatorda 4-qatordan 5-qatorgacha, ya'ni 2 qator ko'paytirasiz, kamaytirasiz, 12 tadan beznak betlar to'qiymiz. 4-chi va 5-qator 2 qator. Va sizlar bilan 6-qatorda ko'rishamiz. Qizlar, mana 6-qatorga keldim. 6-qatorda 2 ta beznak betlar to'qiymiz, keyingisiga qisqartirish qilamiz. Shu ishimizni jami 3 marta qaytaramiz mana. 2 ta beznak, keyingisiga qisqartirish. Bitta, 2 ta,
kengizga 3 marta qaytaramiz va qatorimizda 9 ta beznakit betlar qolishi kerak. Mana qizlar, 7-chi qatorga keldim. 7-chi qatorda bitta beznakit betlar to'qiyman, kengisiga qisqartirish qilaman. Shu ishimni ham jami 3 marta qaytarib olaman. Bitta beznakit kengisiga qisqartirish. Bitta beznakit kengisiga qisqartirish va bizning qatorimizda 6 ta beznakit betlar qoladi. Mana 3-chi oxirgi qisqartirishim. Endi qizlar, shu joyida oxirgacha to'qimaymiz-da, men ipimni almashtirib olaman. Menda qora rangda ip. Sizlarda o'zingiz qo'llaringizda bor ranglaringdan ishlatishlaringiz mumkin. Mana. Ipimni ulayman. Ipimni ulaganimdan keyin uzib pushtirang ipi mandaga kerak emas. Uzaman. Bo'ldi. Hozir bu joyda pushtirang ishlatmayman. Mana. Endi qizlar, shu joyda xohlasalaring sintifon savollilar. Men hozir bir qator aylantirib kelib, sintifon solaman. Endi 8-chi qatordan 16-chi qatorgacha ko'paytirasiz, kamaytirasiz, shu qora rang ipda to'qiymiz. Mana. 6-tadan beznakit betli aynalasiga to'qiymiz. 8-chi qatordan 16-chi qatorgacha. Va sintifonni shu joyini o'ziga solamiz. Mana bu joylarda sintifon kerak emas. Mana pushti joyini o'ziga sintifon solganman. 8-chi qatordan 16-chi qatorgacha. Mana qizlar, sintifonimni olib olaman. Kichkina sintifon ketadi va solaman. Lozayn udobni, sizlarga udobni narsada solasizlar mana. Va yana jichcha solaman. 6-chi qatorda ham solsalaring bo'ladi sintifon udobni sizlarga. Mana sintifon savoldim. Mana shu sintifon menga yetadi. Ozginagina sintifon ketadi xolos. Mana. Endi to'qishda davom etib ketaman. Shu 8-chi qatordan 16-chi qatorgacha to'qiymiz. Va sizlar bilan 17-chi qatorda ko'rishamiz qizlar. Qizlar, mana 16-chi qatorgacha to'qib oldim. Endi qizlar, 16-chi qator to'qib bo'lganlaringdan keyin bitta sajentinli qilasizlar, mana. Sajentinli qilib 25 santimetrcha ip uzasizlar. Mana. Bo'ldi. Shu bilan ipni chiqaramiz. Ikkinchi quloq, ikkinchi shoxchasini ham xuddi o'shna qilib to'qiysizlar. Mana, bir xilda. Bo'ldi. Shu bilan tayyor bo'ldi. Mana shoxchamiz ham qulog'imiz ham tayyor bo'ldi. Keyingi darsimizda sizlar bilan qo'lini to'qiymiz.